Sizlar tuzukmisizlar valla. Короче, bugun sapyor o'ynab ko'ramiz. Balans 30. Qani boshlanishga 3 tadan. Kecha короче pinkes qilib 70 balans ko'timga tiqib yubordim. Sapyorlardan ko'tarib oldim keyinchalik. Xo'p, ko'rsam Hop. Like bosib qo'yinglar bolalar. Kanalga podpislashaylik, keyinchalik Telegram kanal ochaman. O'shanga promokodlar tashlayman, tekin keyslarning promokodi. Xo'p, bitta bossam ato cho'tki bo'lardi. Voy блядь. Пиздец. Nima aytaryapti deyman. Mana birinchisidan. Xo'p. Kanalga podpis bosib, aktiv bomba qilib tursanglar, keyinchalik mana shu bildirib bilan shartnoma bo'lsa, shu RP'li konkurslarmi yo missiyali konkurslarmi farqi yo'q, o'ynayveramiz. Shartnomani olsak bo'ldi. Sizlar podдержка qilib tursanglar bo'ldi maksimalni. Yana bitta. Xo'p. To'xta qani, блядь, joyida olish kerak. Xo'p, balans ancha ko'tarildi. Endi mana buni kirib ko'ramiz minoraga. Xo'p. Bittadan. Mana 93 dan olibdi. Qani shuni olamiz endi. Xo'p, 2 marta ketma-ket, 3 marta ketma-ket bittadan tiqamiz. Oqshom kutib risk 5 talik. Xo'p, yana bitta. Xo'p, buni oqizdi endi 5 talik qilamiz endi. Ochib ko'ramiz. Yaxshi. Yana bitta. Voy блядь, bitta bosib ko'rsammikin? Qani похуй kontent sizlar uchun давай. Блядь. Joyida olib kerak buni. Hop, balans 166. Yana nima crash ko'ramiz ama. Xo'p, 2x beryapti, normalni beryapti. Xo'p. Kecha mana shu shartnomani o'ynab, просто oqizib yuborganman. O'shaning uchun umuman o'ynamaydi buni. O'ynasanglar crash yoki sapyor o'ynayveringlar. Sizlarga uncha ishonch yo'q. Qani 5 ta. Ichida ushlaymiz buni. 3 ta ushlab ko'ramiz ham. 3. To'xta qani. Xo'p. Mana bir sapyorda bir 3 talikdan yana bir 2 marta ochib ko'ramiz. 150 taga mayli keys ochamiz. Xo'p. Voy блин. Ko'nglim sezdi bor shu yoqda. Nimadir bo'lishini. Пиздец, mana burchaga taqab qo'yish kerak bular, блядь. Пиздец просто minorani. Xo'p. 3 tadan. Ketdi. Qani. Yana bitta. Похуй qani. Voy bilan. Beryapti-yu bu. Rosa oqqandim bilan. Nima qilsam ekan? Yana bitta topsam, а то пиздец bo'ladi bu yog'i. Voy bilan olish kerak buni. Короче, qaranglar. Crash yana bitta ko'raymi? To'rtta, to'rttalik qani. Hop, нормальный shu olsak jinni bo'ladi bu yog'i. Oqizmasa bo'ldi. Ay, bilan. Пиздец. Qiynaydi odam bular. Qani 40 ta. Hop, примерно bir 70 ta olib qo'ysam. Hop. 2 marta 5 talik oqizsa oqizdi. Sikdim qolganini. Hop. 5 talik. Блять. Sapyor ham sekin yig'ishtirish kerak borib. Нормальный bir beradiganga o'xshamaydi bu baribir. Hop. 10x dan o'sha olsam borib, billahi mana shu joyida vivotda borib. Hop, 15. Hop, 23 ta. Vivot qilamiz ham. Qani. Блять, пиздец просто. Harom bo'lib ketyapti shu ko'zlarning. 230 bo'lsa bo'ldi, похуй, mana shu ikkita 5 talik. И всё. Hop. Yana bitta. Блин, пиздец. Hop, yana bitta, bitta, давай. O, блядь. Вывод-mi? Сука. Voy jalab. Beruvdi-yu bu. Voy onangizga azartga tiqish kerak edi bular borib. Bilan kayf qiladi mana shu azartga tiqsa onangni baribir. Qani bir 3 talikni bosib. Пиздец, блядь. Нахуй. 3 tadan ikkita. Нахуй. Berib tursa yomon to'xtatgim kelmaydi, блин. Boshqa payt полный oqizadi jalab. Блин. Hop. Hop. Bo'ldi. Joyida to'xtatamiz. Короче, bolalar, o'sha aytgan gapim. Like bosib, подписка bosib qo'yinglar. Keyinchalik mana shu hamkorlik qilsak Bulduropdan katta-katta konkurslar bo'ladi. И тем более mana shu yaqinda kanal ochaman Telegramda. Bu kanalni promokodga tashlaydigan, aktiv turaman bu yoqda ham. O'shaning uchun поддержка qilinglar sizlar.